e'lon qilindimi deb yo'q e'lon qilingani yo'q bizda shu uh, futbolchiga yaqin manbalarning ma'lumotlari bor va deyarli hammasi hal bo'lib bo'lingan hujjatlarni imzolash qolgan <coughs> <ha, coughs> yaqin endi rasman e'lon qilinmadi rasman endi kutib qolamiz tez orada e'lonqils <coughs> juda uh, uzoq qo'yishdi lekin manbalar aldashmagan hozirgacha va ular bergan ma'lumotlar keyinchalik o'z tasdig'ini topgan va umid qilib qolamiz futbolchi haqiqatda umid qilamiz masalan fors major holat bo'lib qolmasa spetsiyaga o'tadi masalan fors major holat bo'lib qolishi mumkin qanaqa ya'ni yaqin yillarda ham bo'lgandi o'sha manchester united darvozabani david de realga o'tish arafasida o'tay deb turganda transfer oynasini so'nggi kuni oxirgi daqiqalarda o'sha faks ishlamay qolgan hujjatlarni jo'natish uchun manchester unaytedni professionalligida ishlamay qol adashmasam madriddagi faks ishlamay qolgan manchesterniki ishlamay qolgan faksni deb deh realga deyarli o'tib bo'lgan joyda yunaytedda qolib ketgan shunga o'xshash fors